Qani, xush kelibsizlar endi. Bitta ko'rishib qo'ydik, mana. Faqat Manchester Cityni profilda ko'radi. Buldozer poyezd keldi. Ketdik endi. Yaxshi, hammasi bormi? Ketdik endi. Xudo xolasi zo'r syurpriz bor. To'g'rimi shunaqa? Gunohli ko'ring, yomoni bo'ladi. Tarixda bo'lmagan bunaqasi. 100 mingta layk qilib turinglar. Ataylabga hech kimga xabar bermaganmiz. Yashirincha технично olib chiqib ketilyapti. Ажиотаж реальный katta, Ibrohim. Hozir bitta joyga boramiz, lekin yomon narsa bor. Lekin Abduqodir bor, shunaqa jinni bo'lib qoladi hozir. Shokka tushadi Abduqodir bor. 20 yoshli bola, 20 yoshli bola va eng qizig'ini aytaymi, 25-da Eronda o'yin bo'ladi. Eronga Manchester City bir o'zi uchun спец samolyot jo'natyapti. Bir o'zi Eronni olib ketish uchun. Rahmon aka, nima syurpriz o'zi? Ukam, shunaqa syurpriz, san ham jinni bo'lib qolasan. Eng qizig'i bu bir paytlar sani ham orzuying bo'lgan. Ungacha muxlislar layk bong'ilab tursin, layk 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 qilib tursin. Inshaalloh hammaga shunaqa farzandlar nasib qilsin. Qani Abduqodir, o'zi bitta pochini boshlab berasiz endi. Bu qanaqa paketi bu, Ibrohim? Okey, bu eng full night paketi. Abduqodirga Gelingwagen подарка bo'ldi. Gap yo'q, ana Abduqodir sekin chiqib ketyapti. Voy dod, voy dod.